Assalomu alaykum va rahmatulloh. Hurmatli obunachilarimiz, kuzatuvchilar, klavishniklar. Mana Korg Panmingda ko'pchilik do'stlarimiz talablarga binoan Korg Panmingda darsliklar ham chiqarib turing degan takliflar bo'ldi. Men hozir dolzarb ko'pchilik endi kerak mavzuni olib chiqaman. Qanaqa qilib stil yoziladi? По трекам, misol uchun. Birinchi bo'lib boshlaymiz mana. Rekord knopkasini bosamiz. Mana bitta Record Edit degan yozuvni chiqdi mana. Agar birinchisini belgilasak, yes bossak, o'sha o'zini stillarini переделка qilib, saqlanib qilib ishlatsa bo'ladi. Bu joylarni o'zgartiradi. Mana bu yerda ikkinchisini bossak, yangi stilga o'tamiz mana. Yangi papka, yangi proyekt ochiladi. Mana yes bosamiz. Va bu yerda polniy ichi ochildi. Yangi proyekt ochdik. Nimadan boshlaymiz bizda? Mana bu yerda ko'rsatyapti, variatsiyalarni ko'rsatyapti. Mana birinchi variatsiyaga yozasanmi deyapti mana. Va kvantizatsiyani ko'rsatyapti mana. Nechta takt yozasan mana, 2 taktmi, 4 taktmi, templari ko'rsatyapti mana. Razmerlari ko'rsatyapti mana, barabarlari. Mana bu yerda дорожка lari ko'rsatyapti, treklar ko'rsatyapti mana. Mana bu yerda mana templari misol uchun. Biz endi boshlaymiz mana birinchi дорожка, birinchi trek. Mana ketdi. Misol uchun barabarlarni almashtirish uchun kiramiz mana. Yoqmayapti sizga baraban. Lekin mana bu tanlaymiz. Mana shu barabanni qo'ydik. Misol uchun barabanni bassonob usul yozamiz. Exit bilan chiqamiz, proyekt ichiga kiramiz. Mana. Tak, biza 2 takt qo'yamiz. Birinchi variatsiya turibdi. Templari 120, sal ko'taramiz tempini. Biz ham bundoq qo'yishni belgilasak, keyin ko'taramiz tempini. 150, 150 qilsak normal. Mayli. Tak, metronom yoqamiz. Va exit bilan chiqib turib, proyekt ichiga kirib turib boshlaymiz. Birinchi trek. Yozdik. Endi xat yozamiz. Bosamiz. Kvantizatsiyani mana misol uchun normal turibdi mana. Bemalol kvantizatsiyani настройкасini qo'yib olib, bemalol chalaverasizlar mana. Exit bilan chiqamiz. Endi bu bo'ldi. Endi perkussiya yozamiz. Perkussiyalarni yozamiz. Perkussiya yoqmayapti, misol uchun. Sizga yoqmayapti. Almashtirish ham mumkin. Mana bu yerda bundoq bosiladi. Misol uchun. Konga ham chalishimiz ham mumkin ekan mana. Exit bilan chiqamiz, proyekt ichiga kiramiz. Ketdi yozamiz. Mana misol uchun yozdik, ha. Основной keraklarni sekin yozib qo'yamiz. Bo'ldi, keyingi дорожкаga o'tamiz. Mana basga o'tamiz. Bas ham yoqmayapti sizga, almashtiramiz. Mana basga kiramiz. Kirdik va basni topamiz, yaxshiroq baslarni. Mana. Mana shu basni chalib ko'ramiz endi, qani. Mana yozdik. Yana exit bilan chiqamiz. Endi keyingisiga o'tamiz. Misol bas yozib bo'lganimizda keyingi дорожкаga o'tamiz mana. Keyingi дорожкаga o'tganimizdan keyin mana misol uchun fortepiano chiqib turibdi. Ovozni almashtiramiz. Misol uchun Rhodesga qo'yamiz. Menga Rhodes yoqadi. Misol uchun Rhodes tanlaymiz. Misol uchun mana ketdi. Endi bitta qo'limda telefon bo'lganligi sababli arpejata qila olmayman. Sustain ham qila olmayman. Buni misol uchun undo qilamiz yana. Mana. Yes bosib yuborsak, 4 taktga olib chiqamiz buni. 4 taktga olib chiqmasak, sal endi raznoobraziyani chalish uchun 4 taktga olib chiqamiz buni. Mana taktni to'qisak, ketdi mana. Bosamiz. Endi bitta narsani ta'kidlab o'tishim shartki, endi orkestratorlar masalan major qilib yoziladi garmoniya yoki minorga qo'yib turib, mana bu mana major degan joyi bor yoki minorga qo'yib turib, minorga yozsa bo'ladi. Endi men major tanlaganman, mana major turibdi, majorda yoziladi mana. Yozildi, misol uchun mana ketdi. Endi qolgan trekka o'tamiz, keyingi trekka dash o'tamiz. Gitarani ham chalamiz mana, ketdi. Misol uchun yana undo qilamiz, yana misol uchun buni ham 4 takt qilamiz. Mana. Yes bosamizda 4 takt qilib qo'ysak, yana chalamiz, ketdi mana. Misol uchun ketdi. Gitarani yozdik. Keyingi trekka o'tamiz. Mana. Keyingi trekka o'tdik. Undan keyin trekka o'tib ko'raylikchi. Mana skripka. Ketdi, skripkani yozamiz. Buni ham agar xohlasangiz yoqmasa, unda qilamiz. Mana. Yes bosib yuborsak. Endi mana 4 takt, buni ham 4 takt qilamiz mana. Yozamiz. Misol uchun mana ketdi, yozdik. Endi stilda yozildi. Stil yozilgandan keyin nima qilamiz endi? Qatga saqlanib qilamiz buni degan savol bo'ladi по-любому. Endi mana bundoq qilamiz mana. Galchkasini tepadagi shuni bosamiz. Write stil, misol uchun write degani mana saqlanib qilish, saqlash. Bosamiz va mana bu yerga nomini yozasiz. Nima deb yozasiz misol uchun? Mana misol uchun nima deb yozamiz? 2025 2000, ha? Misol uchun 25 yozdik, 2025 deb yozdik mana. Endi xohlagan nominglarni yozaverasizlar. Bassanova deb yozib qo'ysa ham bo'ladi. Men endi shunaqa tezroq yozib qo'ya qoldim mana. OK ni bosamiz. Va qatga saqlanib qilmoqchimiz. Buni saqlanib qilmoq uchun select bosamiz. Bo'sh joy bank topamiz. Qayerda bo'sh bank bormi misol uchun bu yerda mana birni bosamiz yoki mana bu yerda bo'lishi mumkin. Mana bu yerda bor ekan. User 1da oxirroqda bo'sh bank bor ekan. Mana shuni bosamiz. Va exit bilan chiqib OK ni bosamiz endi. OK ni bossak mana yes bosamiz. Mana уже stilli proyektda o'sha user 1 ga saqlanib qildik. Endi exit bilan chiqib ketamiz. Rekordni o'chiramiz. O'chiramiz rekordni va yes bosamiz. Va exit bilan chiqib o'sha userimizga kiramiz o'zimizga. O'zimizga qani boyiga saqlanib qilganimiz mana turibdi 2025 mana turibdi. Endi buni eshitib ko'ramiz mana. Variatsiya 1 ga zapis qilganmiz. Xohlaganinglar tonalnistda, misol uchun biz do majordan yozgan bo'lsak, misol la minorga o'taverasizlar, misol yoki si minor yoki sol minor yoki do major. Xohlagan tonalnistdan ketaveradi bu yog'iga shu mana. Endi eshitamiz. Endi xuddi shunaqa qilib breklariga kirib, o'sha breklarni ham, misol uchun, soundlarni, barabanlarni hammasini terib turib, kvantizatsiyalari bilan, hammasi bilan, kvantajlari bilan bemalol taktlarni qo'yib, shunaqa yozsa, bundoq bosganingizda переход lar bilan barabanlar o'tib ketadi. Endi biza bitta stil yozdik hozir. Stil yozishni tushuntirdim sizlarga. Xuddi shunaqa funksiyada, xuddi shunaqa strukturada ichiga kirib, misol uchun, breklarni ham yozib qo'ysa bemalol. Копировать qilib qo'ysa bo'ladi mana bularga, misol uchun. Mana, misol, introlarga, misol uchun, kirish qismlarini yozib qo'ysa bo'ladi, misol uchun. Keyin stilda padlar ham shunaqa yoziladi. Padlar ham shunaqa yoziladi mana. Bemalol padlar ham xuddi shunaqa strukturada yoziladi. Bemalol kirib yozaverasizlar, bemalol. Yana endi shuni yana переделка qilmoqchi bo'lsanglar, yana bosasizlar rekordni. Rekordni bosgandan keyin mana birinchi rekording turibdi, edit turibdi, misol uchun. O'shani OK bosamiz. Mana. OK bosib, shuni o'zini переделка qilamiz endi, misol uchun. Endi mana xuddi shunaqa qilib, mana variatsiya 1 yozildimi? Mana variatsiya yozsak, ikkinchi bo'lib, mana ikkinchi variatsiyaga ham xuddi shunaqa yozsa bo'ladi. Ikkinchi variatsiyaga ham. Xohlasanglar, mana breki boyiga breklar mana. Mana brek. Mana brek bo'ladi, mana 1. Xuddi shunaqa qilib breklarni ham yozaverasizlar. Mana kodalarni ham xuddi shunaqa qilib yozaverasizlar. Taktlarni qo'yib yuborasizlar mana bu yerdan. Kvantajlarni qo'yib olib, razmerlarni qo'yib va bemalol soundlarni o'zgartirib ham yozsa bo'laveradi. Men ko'rsatib berdim hammasini, taktlarni hammasini, templarni to'g'rilab, metronomlarni to'g'rilab, hammasini bemalol ko'ngildagidek yozaverasizlar. E'tiboringiz uchun rahmat kattakon, salomat bo'lishga majbursizlar. Mana Korg PA1000 elektron cholg'usida yangi proyekt ochib, noldan usul yozishni mana tushuntirib berdim. Videom yoqqan bo'lsa, salomat bo'linglar, omon bo'linglar. Keyingi etaplarimizda ko'rishguncha.